Assalomu alaykum. Sizlar bilan O'zbek ayoli kanali. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan tipratikon pirojnini tayyorlaymiz. Bismillahir rohmanir rohim deb ishimizni boshlaymiz. Birinchi ishimiz biskvit tayyorlashdan iborat. Tuxumni oq sarig'ini bir-biridan ajratib olamiz va tuxum oqini ko'pirtirishni boshlaymiz. Idishimiz toza va quruq bo'lishi kerak. Avval mikserni past tezligida ko'pirtiramiz. Ozgina ko'pirgandan so'ng tezligini eng balandiga oshiramiz. Yaxshilab ko'pirib chiqqandan so'ng, quyuq beze hosil bo'lgandan so'ng 4 osh qoshiq shakarni oz-ozdan qo'shib, yanada ko'pirtirishni davom etamiz. Tuxumni 1 soat avval muzlatgichdan olib qo'yganman. Barcha masalliqlarimiz xona haroratida bo'lish kerak, shunda biskvitimiz o'zimiz xohlagandek bo'lib chiqadi. O'rtacha 10 minut atrofida ko'pirtirdim. Yaxshilab ko'pirib chiqqandan so'ng, tuxum sarig'ini bitta-bittalab solib mikserlab olamiz. Ko'p mikserlash shart emas. Mumkin emas, aniqrog'i unni yalab solamiz va aralashtirishni boshlaymiz. Aralashtirganimizda pastdan tepaga qarab asta-sekinlik bilan aralashtirishimiz kerak. Men bu videoni tezlashtirganman. Shoshilmasdan xamirimizni tayyorlab olamiz. Duxovkani oldindan 180 gradusga yoqib qo'yamiz, qizib turish kerak va listimizni ham tayyorlab olamiz. Mana listim 42 ga 32 cm. Shunday oddiy listga solib, biskvit xamirini tekislab oldim va pishirib olamiz. Duxovkada 180 gradusda 15-20 minut atrofida pishirib olamiz. Hamma o'z duxovkasini tilini yaxshi biladi. Mana duxovkam 15 minutda tayyor qilib berdi. Biskvit xamirini tekislab olganimizdan so'ng, listni 1-2 marta stolga urib yuborsak, biskvitimiz bir tekisda bo'lib pishib chiqadi. Keyingi qiladigan ishimiz zavorna krem tayyorlab olish. Quruq va toza idishga bitta tuxumni chaqamiz va 3 osh qoshiq shakar, 1 osh qoshiq un, 2 osh qoshiq kraxmal solib, yaxshilab aralashtiramiz. Kraxmalni men kartofilni kraxmal ishlatdim. Agar bo'lsa, makkajo'xorini kraxmaldan ishlatsalaring ham bo'ladi. Yaxshilab vinchik yordamida aralashtirib olamiz. Qumoq-qumoqlari qolmasligi kerak. Ozginagina aralashtirsak, bir tekisda chiqadi. Videoni bu joyini men kesib olib tashlamadim. Qanday bo'lsa shundoqligicha chiqardim, faqat ozgina tezlashtirilgan holda. Massamiz tayyor bo'lgandan so'ng 250 ml issiq sut quyib, yana bir aralashtirib olamiz. Zavorna kremni men suv hammomda tayyorlab oldim. Qaynab turgan suvimiz krem tayyorlayotgan idishimizga tegmasligi kerak. Suv hammomda tayyorlangan zavorna krem tez va oson bo'ladi. Keyin qumoq-qumoq bo'lib qolishlari, tegi olishlari juda ham kam kuzatiladi. Bor yo'g'i 10 minutda tayyor bo'ladigan ish. Gaz plitasiga qo'yib, suv hammomda tayyorlagan massani videoga olmadim, ming bor uzr. Massamiz quyulguncha yaxshilab aralashtirib turamiz. Agar ba'zi bir so'zlarim rus tilidan iborat bo'lsa yoki noto'g'ri aytayotgan bo'lsam, ming bor uzr. Aybga buyurmaysizlar. Mana kremimiz ham tayyor. Alohida idishga bo'shatib olamiz va ustini stretch paket bilan yaxshilab bekitib olamiz. Havo kirmaydigan qilib va sovutgani bir chetga olib qo'yamiz. Bu vaqt ichida biskvitimiz ham pishib chiqadi. Pishgan pishmaganligini gurguchub bilan bilsak bo'ladi. Agar gurguchubimiz quruq bo'lsa, demak pishgan. Yaxshilab biskvitni sovutganimizdan so'ng orqasidagi qog'ozni olib tashlaymiz va shu qog'ozni ustiga qo'yib dumaloq shaklda bo'laklarga bo'lib olamiz. Xohlasangiz kichikroq qilib dumaloq shaklda tayyorlab olsangiz ham bo'ladi. Men stakandan foydalandim shakl olish uchun. Shu orada aytib o'tmoqchi gapim, kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosib, kanalning rivojlanishi uchun qo'llab-quvvatlash uchun hissangizni qo'shishingizni iltimos qilmoqchi edim. O'zimizga kerakli shakllarni olganimizdan so'ng, biskvit yonidan qolgan mayda bo'laklarni blender yordamida maydalab oldim. Qo'lda maydalasa ham bo'ladi. Agar juvada maydalasak, biskvitimiz juda ham mayin bo'lganligi sababli pachoq qilib yuboradi. Shuning uchun juvada maydalashni tavsiya etmayman. Toza va quruq idishga xona haroratida turgan 180 gram zaryog'ni solib, mikserni eng past tezligida ko'pirtirishni boshlaymiz. Ozgina ko'pirtirganimizdan so'ng o'zi sariyog'imiz bilinadi, ranglari oqarib, mana shunday holatga keladi. Sovib turgan zavorna massamizni oz-ozdan qo'shib, sariyoqqa qo'shib, ko'pirtirishni boshlaymiz. Massani hammasini qo'shib,
Asosan qo'shib, yaxshilab ko'pirtirib, zafarni kremimizni tayyorlab olamiz. Mana zafarni kremimiz ham tayyor bo'ldi. Mayingina, silliq chiroyli ko'rib turganingizdek, rusg'am chiroyli, mazali krem tayyor bo'ldi. Endigi qiladigan ishimiz biskvitimizni mana shu kremlar bilan birga yig'ib olish. Pirojnilarni yig'ishda men setkadan foydalandim. Setka ustiga kesib olgan biskvit bo'lagini qo'yamiz va namlantirib olamiz. Qanday namlantirish o'zingiz xohishingizga bog'liq. Sirop uchun men sut va shakardan foydalandim. Biskvitimizni namlantirib olganimizdan so'ng orasiga zafarni kremdan surtamiz. Ikkinchi biskvitimizni ham namlantirib, ustiga yopamiz. Zafarni krem ustidan yopamiz va atroflariga ustiga yaxshilab zafarni kremdan surtib chiqamiz bir tekisda qilib. Kremni yaxshilab har tomoniga surtib olganimizdan so'ng maydalab olgan biskvit uvoqlaridan atroflariga ustiga yaxshilab qo'limiz yordamida sekin-sekin bosib yopishtirib olamiz. Setkadan foydalanganimga sabab pirojnilarimizga krem surtganimizdan so'ng qo'lga olishga qulay va oson bo'lish uchun setkadan foydalandim. Mana yana qanday yig'ishni ko'rsatib beryapman. Videoni ko'p joylarni kesib olib tashlamadim, tushunarli bo'lishi uchun. Agar qandaydir savolingiz bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozishingiz mumkin. Shuning uchun videomni vaqti ozgina cho'zilgan. Juda ham oson va tez tayyor bo'ladigan pirojnilarimizdan biri, kam xarjgina uydagi bor masalliqlarimizdan tayyorlasak bo'ladi. Tayyor bo'lgan pirojnilarimizni kamida 2 soatga damogani qo'yamiz, ta'mi va mazasi bir-biriga o'tishi uchun. Bu pirojnilarni qanday bezatish o'zingizning xohishingizga bog'liq. Mana pirojnilarimiz ham tayyor, qanday bo'lganini ko'rib turibsiz. Ustiga gullar chiqarganimni videoga tushirmabman, ming bor uzr. Hozir ko'rsatib beraman, chilari qanday bo'lganligini. Juda ham mayin, yumshoqqina bo'ladi. Tavsiya etaman tayyorlab ko'rishni. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling.